Yana pand bu manga nima munosabat? Sanga gap yo'q deyman u, ammo san sabab mani boshimda muammo. San asabimga tegmagin hommi, san bo'lmas sen, boshqasi bor. Nega keldingiz? Jahlingiz chiqyaptimi? Balki rashklanib qotgandirsan? To'g'risini ayting. Aslamasa. Endi yo'q. San bilan yaqindan tanishib oldik. O'zing boshlagan o'yinda o'zing yutqizding, kichkintoy. Ukam, aytdim-u bunaqa qizlar sinovdan o'tolmaydi deb. Ha. Bo'ldi, esingdan chiqar u qizni. Sanlarni qo'lingda o'yinchoq bo'ldimmi? Ha? Odammisan san, ha? Borgan sari bildim sani, balki xatomanda, lek aybladim sani. Borgan sari bildim sani, balki xato sanda, lek ayblading mani. Bo'ldi, xato bu man uchun bir dars. Ishontirma yolg'onlaringga, bas. Urinma, oqlama o'zingni, aldama ketgani tuyg'ularga dars. Ne, endi mani eshitmayapsiz? Aslida man